Aka, mehmonlarga 4 29,5 ga xursand bo'la oladi. Qarang aka, 28,5 demaysiz. 28 pulim borda. 500 ming so'm. Hozir 28,5 millionga sotib olsam xursand bo'lib ketasiz mana shu. Shu molimiz 28 million 500 ming so'mga baraka bo'ldi. Video qo'lingizda qo'lingizga kelib, bu mol yemasa, ha? Ichmasa, tepsa, tutsa, o'zini o'zi yemib qo'ysa maniki. 10 litrga tushisham, ham o'tayimizga bog'liq. Suti qo'lingizda, xursandchilikni oldingizmi? Tantilikka sotdim xolos. Bor baraka. Kanalimizga obuna bo'lib, layklar bosib qo'yamiz. Necha pul bo'lyapti? 26 million beradilar, Oshlardagi mana aytdim 28,5, 27,5 berindim. Yaxshi, kelishinglar. Mana shunisi? Ha, mana shu bolasini ovozi. 26,5. Beraman, beraman. Unaqa 100 200 deganim yo'q. Mardlar bolasi, mardlar bolasi. Bermagan 27 millionim yolasan. 26,5. Bor bir. Hozir Baraka toping. bermasang kimga berasan? Duo qiling hozirda. Duo qiling. Avvalo umrimiz uzoq bo'lsin, bola chaqalarni huzur halovatini ko'ring. Topqonlarimizga ishlarimizga rivoj bo'lsin. Amin. Topqonlarimiz to'ylarga yeganchani yaxshilik kunlar. Allohu akbar. Hozirda qo'lingizdan kelib turing. Mana mol ikkinchi qorin, yemasa, ichmasa, tepsa, ussa, o'zini o'zi yemib qo'ysa, yo'talib tushkirsa, maniki. 15 litr sut sog'yapmiz. 14 litr sog'ish ham boqishingizga bog'liq, 16 litr sog'ish ham boqishingizga bog'liq. Mana bu molni hamma yeb ichdan jon sog'ligi 15 kun garantiya. U bo'zayni ichib pishib yo'q, boshqa bo'lgani yo'q. Bo'zayni ichini o'tkazib qo'ysangiz boshqa qilsangiz man javob qilolmayman. Bunimizni savdodan oldin emasdim. Bu bergan pulingiz ulg'aygan kunlarda bola chaqamga yaxshilik kunimga buyursinmi? Albatta. Oxiri molga to'lib mangidan ham ko'payib ketsin boring. 100 sigir olayotganingizda ham, 100 sigir olayotganingizda ham yorug' yuzda mashina ko'rishni nasib qilsin. Bor baraka. Baraka toping. Mana sigirimiz ikkinchi qoringa bolasini ovoz 26 million 500 ming so'mga baraka top bo'ldi. 15 litr suti bor. Janovar. Toza Qirg'izistonning moli. Olganga sotganga barakasini bersin. Assalomu alaykum. Sigir ishqibozlari, sigirlar gullari keldi. Xudo xohlasa Shvedda ham birinchi sortlari, Rossiyskida ham birinchi sortlari keldi. Birinchi qorin sigirlar. Kimga shunaqa sigirlar zarur bo'lsa, nomerlarni qo'yib o'tamiz. Bemalol aloqaga chiqib, kelib rakasalar tashlab beramiz, kelgan odamlarga ko'rsatamiz. Pul yengillari ham bor. Bolasini ovoz. 10 litr tevasida 11 litr 12 litr sut berayotgan bolasini ovoz narxi 21 million limonlarimiz bor. Mana yakka so'raganlarga yakka sigirlarimiz bor. Mana bolasini ovoz suti zo'r sigirlar mana chetda. Bemalol shu qo'yilgan nomerlarga aloqaga chiqaveringlar. Xudo xolasa hammasini kelishtirib.